aynan O'zbekiston 2030 strategiyasida yoshlarni qo'llab-quvvatlash, ularni tadbirkorligini rivojlantirish masalalari eng ustuvor ahamiyat kasb etyapti. O'zbekiston liberal demokratik partiyasi, tadbirkorlar va ishbilarmonlar harakati, biz aynan yoshlar qanotimiz va bular orqali yoshlarni biznesda qo'llab-quvvatlab, o'zini hayotda munosib o'rnini topishi va daromad ko'rishiga dasturdagi muhim yo'nalish sifatida e'tibor qaratib kelyapti. Bugungi tadbirkorlar bilan uchrashuvning muloqoti ham bizni partiyamizning ham muhim yo'nalishlaridan biri. O'zbekiston liberal demokratik partiyasi bugun parlamentda eng ko'p o'ringa ega bo'lgan yetakchi partiyamiz. Biz yaxshi qonunlar qabul qilib berishda bizning deputatlarimiz faol. Bundan keyin ham prezidentimiz siyosatini qo'llab-quvvatlab O'zbekiston 2030 strategiyasida belgilangan 100 maqsadni amalga oshirishda biz faol bo'lamiz. O'ylayman, bugun tadbirda sizlar bilan muloqot jarayonida bildiriladigan takliflar ham bizni bu yilgi saylovoldi dasturimizda ham muhim o'rin tutadi. Qator tadbirkorlar bilan suhbatlashib, birgalikda hamkasblarim bilan keldik, ko'rdik, ko'zimiz ham quvondi. Yoshlarimizni shijoatini ko'rib, intilishini ko'rib, yangiliklar bilan ishlashini ko'rib, sun'iy intellekt masalalarini qo'llashga harakat qilayotganini ko'rib, albatta bularni davlatimiz qo'llaydi, vazirlik idoralarimiz qo'llaydi, hukumatimiz qo'llaydi, eng muhimi prezidentimiz qo'llayapti.